Assalomu alaykum, obunachilar. Endi xudo xohlasa, bugungi uchlanchi pressimiz, navbatdagi pressimiz sotildi. Bugungi sanagasi 2026-yil 17 mart kuni. Xudo xohlasa, bu pressimizni topshiryapmiz. Bu pressimiz размер i keladigan bo'lsak, 1,5 2,5 bo'ldi. To'rt tarafi ham швед li, postari буровой torva, bortini balandlik 40 santimetr, решётка si 70, poldan 1,10 bo'ldi. Bu pressimiz ham, xudo xohlasa, Qoraqalpog'iston Respublikasining Amudaryo, Mang'it. Press ma'qul bo'ldimi, брат? Ma'qul. Eng? Yuzi ko'ngingizdagini bo'ldimi? Yaxshi bari. Tabriklaymiz. Necha so'm oldingiz? 10 million. 10 milliondan chiroyli скидка narxda berdik. Брат esa, yaxshi kunlarda ishlating. Rahmat. Yana pressimiz bir qator обзор etib o'tamiz. 1,5 2,5 металл кисет bo'ldi. Traktor press risollaridan буровой torva 15lik balonlar. Yine kama sharoitlari bilan Nexia'larni установка qilib berdik. Evidina kuzov nomeri, evidina бирка si. Kimga shunday presslar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda presslarimiz bor. Заказ asosida ham ishlab beramiz, tayyor presslarimiz ham bor. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.